tuganak va ildiz mevali ekinlar ildiz mevali o'simliklarga lavlagi qand lavlagi sabzi sholg'on turup kabi o'simliklar kiradi yer yuzida tuganak mevali o'simliklar orasida eng ko'p tarqalgani kartoshka o'simligi hisoblanadi tropik va subtropik iqlim sharoitida maniok taro batat kabi o'simliklar ko'proq ekiladi kartoshkani vatani janubiy amerika hisoblanadi bu mintaqada kartoshka bizning eramizdan bir ikki ming yil avval ekib kelingan va uning ko'pchilik yovvoyi turlari madaniylashtirilgan u agrotexnik ahamiyatga ega chunki kartoshka ekilgandan so'ng tuproq begona o'tlardan tozalanadi shu sababli u yaxshi o'tmishdosh ekan hisoblanadi o'zbekistonda kartoshka o'tgan asrning oltmishinchi yillarida tarqaldi va asosan yigirmanchi asr boshlarida va undan keyingi yillarda ko'proq ekila boshlandi o'zbekistonda oxirgi yillari kartoshkani ekish maydoni ancha kengaydi va bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yilda ellik ikki butun yetti ming gektar maydonga ekilgan kartoshka yuqori hosilli ekindir kartoshka itizumdoshlar oilasiga mansub bo'lib uning madaniy turlari birlashtirilgan salonun bir avlodiga kiradi ulardan salonun taberosum eng ko'p ekiladi kartoshka tabiatiga ko'ra tuganakli ko'p yillik o'simlik hisoblansada bir yillik ekin sifatida ekiladi kartoshka xalq xo'jaligida oziq ovqat yem xashak va texnik ahamiyatga ega kartoshka oziq ovqat sifatida ko'p iste'mol qilinadigan mahsulot bo'lib ikkinchi non ham deb ataladi ertangi kartoshka yer osti suvlari chuqur joylashgan tuproqlarda 7-9 marta sug'oriladi kechki kartoshka esa 10-12 marta sug'oriladi gullash davrigacha kartoshkani har 12-15 kunda gullash davrida 6-8 kunda sug'orish kerak yozda ekilgan kechki kartoshka har 8-10 kunda sug'orilishi kerak bo'ladi